O'zingizga qaramaysizmi, брат? Assalomu alaykum aka. So'rashmayman bilan. San nima qisib yuradigan qoldingmi? Aka qisganim yo'q-ku. Qisib yurindi. San tushgan pastga gaplashadigan gap bo'ldi. Bu yo'lda men tug'ilganimda mana shu katta bo'lsa, mana shu mashinanglar mana sharafimga qurildi. Tushundingmi? Aka, Kishi? Uyatsanmi? Ha? Bu qara sentra. Реально uryapsizmi? Hozir. 6 sekundda hal qiladi. Брат, Problema qayerdasan? Mana yoningizda turibman, tushing pastga. Qaysi? Sen zo'r bo'lib qolding. Moni mashina qora jin. Uryaptimi? Qora jintran ko'rdimda, ko'rmadim. Malibu bari borligini aytdingmi? Jentra ko'rmagan, ma'lum bor tunami? Sen figurangga ishonyapsan. Figura qizlarda ham bor.